Assalomu alaykum, Xorazm eksklyuziv obunachilari, aziz yurtdoshlar. Urganch taxta bozorindamiz. Taxta mahsulotlaridan narx navolar nechuk bo'lib turibdi ekan, o'zgarishlar bormi, yangiliklar nechuk, xullas birgalikda girib обзор olib chiqamiz. Xudo xohlasa, bizani ko'rib kuzatib boravering. Videorolikimizga bir dona layk bosib qo'ysangiz, xursand bo'lar edik, azizlar. Sizlar uchun arzimagan mehnatimizni qo'llab-quvvatlagan bo'lar edingizlar. Kanalimizda yangi kuzatuvchi bo'lsangiz, kanalimizga подписка bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Urganch taxta bozorining ikkinchi darvozasi bo'ladi. Telecenter tarafdan kelaverishda, Obulgani ko'piridan tushib kelaverishda chap qo'lda birinchi darvozasi bo'ladi. Globus Cafe обои do'konini ro'parasidagi darvozadan kirib kelib, shu to'g'riga kirib kelaverishda yana shu yerda hozir chap qo'lda og'amizda baholarni, narx navolarni ko'rib tanishib chiqamiz, obunachilar. Ko'rib kuzatib boravering. Yine Şeyh Nazar amcana geldik. Esselamu aleyküm. Ağa, nechiksiz xorman? Qanday narsalaringizdan bor? Narx navolardan nechuk o'zgarishlar bo'ldi, yangiliklarni nechukina qilib berdingiz, bir tanishtirib ko'rsatib boshlayvering. Eshiklarimiz bor. Buni 15'e 5 basiradonovich. Programma basirmak bo'ladi. Bostirmaqa bo'ladi bang. Kiprang joy. 6 metrlik. 6 metrlik sosna narsa. Qalini 5lik, eni 15 чистый. Sosnovich. Qalini 5, eni 15, bo'yi 6 metr ekan. 6 metr. Bu donaga hisoblanadi puli. Donasi, ha. Puli necha so'm? Bu 195 ming so'm aytilish. Bizani obunachilarga kelsalar, Qaytib beramiz. Kelishib berasiz. Bo'ldi, qaytib kelishib bering. Mana polka Ha. Sosnovich. Sifati zo'r. Sifati yaxshi. Ha. Bostirmaqa прогон i bo'ladigan cho'tki narsa deb turibdilar aynan. Onda 3,5lik bo'lar shu vajda. 14'e 3,5. 14'e 3,5 bular erchevech. Ha. Erchevech bahasi 110 ming so'm. Bam kelishib beriladi. Ercha bo'lgani uchun bahasi ozroqda. Bahasi ozroq ercha bo'lgani uchun. Bunda shiferlik materiallarimiz bor. Ava. Bular 12'ye 3,5. 12'ye 3,5. Bular 85 ming so'mdan. 85 dan, ang. 85 ming so'm 6 metrlik. 6 metrlik. Nechik mahsulot dedingizmi? Narsani? Ercha dedingizmi? Bu ercha. Ercha bormi? Ercha. Oson bunda Polliqa yetan bular, pola bo'ladimi? Polam bo'ladi, ang. Lish shifera pol tena bo'ladi. Ha, bostirmaqa, shifra и polam to'g'ri keladi. Pol taxtalar. Bunda 8'e 3,5 bor. 8'e 3,5. Bular 75 ming so'm. Bular asosan novvoy Bu lish yetadi. shiferniki bu. Lish shifra bo'ladi, ang, lish shifrniki. Shiferniki. Bular 11'e 3'lik. 11'e 3'lik. 80 ming so'mdan. 80 ming so'm. 11'e 3 bu. O, ercham bor. Bular ham ercha. Ha. To'xtab qo'yibsiz-ku bularni. Faoliyat karuch o'rganlik. Bunda bor. 11,5'a 3,5 qalini. 11,5'a 3,5 sosnovich bular. Bahasi 90 ming so'mdan kelishib beriladi yana. Kelishib beriladi. 6 metrlik. 6 metr bo'yi, ang. 6 metr. Ha. Ha. Bo'yi 6 metr. Bular 15'e 5. 15'e 5 lisvak bilan sosna aralash bilan. Bahasi 220 ming so'm. 6 metrlik. Bu bahasi uchun qimmatroq, bu sifati. Birinchi sort. Ha, Birinchi sort. Sortunda. Высший deng? Ha, высший sort. Tushunarli. Birinchi sort. Yaxshi. Bunda 14'e 4'likimiz bor. 4 metrlik. 4 Ushalarmi metrlik. ustindadir u? 14'e 4 чистый yaman. Bam sosnovich. Bahasi 105 ming so'mdan. 105 ming so'm. 4 metr. 4 metr, ang. Ha. Yanda bor sonra. Bular 12'ye 4,5 bu ish. 4 metrlik bahasi 75 ming so'm. Bam kelishib beriladi. Ha. Sosnovich bor. Bunda 20lik bor so'm. 20lik taxtamiz. 20'ye 4'lik bular. 20'ye 4'lik, 4 metrlik bahasi 150 ming so'mdan. 100% sosnovich. Hozir 18'deki bor yan boshida 18'deki 140 ming so'm. 4 metrlik. Bu ko'rsatadi yaqindan. Bu ham 4 metrlik yana. 100% kuru. Sosnovich bor. Bunda olsun 14'e 3,7'lik vajim bor. Bahasi 130 ming so'm. 6 metrliki. Sosnovich 100%. Yaxshi. Sosnovich. Ha. Endi bu yoqda Boshqa narsalaringiz ham bor. Bor. Bo'ldi, davom etamiz. Bunda pol taxtalardan mindi. Pol taxtalar ama 4 Ha. metrlik. 4 metrlik. 4 metrlik. Qalini necha? Qalini 2 3, eni 14. Eni 14. 4 metrlik bo'ladi. Bahosi 48 ming so'm. Sosnami, erchami? Sosnovich. Aha. Qalinligi 2,2 2,3 chiqadi, 4 metrlik. Bo'lsa bunda Bahosi necha so'm dedingiz? 48 kelishib 48 beriladi. -dan. Avan. Bundan ham kelishib beradi. Qalinligi 2,6lik, eni 14lik. 56 ming so'm, bam kelishib beriladi. Bom sosna. Bam Sosnovich. Sosnovich. O'zin bunda bular 11lik stropelimiz 4 metrlik, lekin bular 11 3,5 bular. Bahosi 70 ming so'm. 100% Sosnovich, Kuruvich. 4 metrlik. Hozir bunda yo'nilgan taxtalarimiz bor. Yo'nilgan taxtalarimiz to'g'rab borib kakadon 4 metrlik bular. Qalinligi 2, eni 13,5. 52 ming so'mdan 4 metrligi. Bunda o'zi stropelimiz bor yana. 10 4,5, 10 4,5 4 metrlik bular. 100% Sosnovich. Iri duguni siniqi churik bo'lsa qoladi bizlarda. Yurishtirib olaveradi. Bahosi 75 ming so'm. 75 eng. Ha, 75 ming so'm. Bunda 6 metrlik pol taxtamiz bor. 6 metrlik. Oğlum yo'nilgan o'xshaydi bu. Yo'q, yo'nilma. Bular shushurka daralanib keyin go'yarmasligi uchun 100% kuru. Shushurkadan chiqib keyin 6 metrlik bular. 6 metr qalingi. 2,4. 2,4. 6 metrlik. Polni pola yetadi bu. To'liq va shu. Ha. To'liq va. O'zi tayyor bo'lib turibdi. Bahosi Necha so'm? 90 ming so'm bam kelishib beriladi. 90 ming so'mdan. Ha, 100% kuru. Yaxshi. O'zi bunda yaxshi taxtalarimiz bor yana bir yo'nilgan. Qani ko'rsating qani. 4 metrlik bular. Ha, 4 metrlik arkasına chizib qo'yilgan yana. Egri emaslik uchun avan. Qalingi 2,6, eni 14,5. 4 metrlik qoladi. 4 metrlik. Bahosi 78 ming so'mdan. 100% Sosnovich. Iri duguni yo'q buni. Iri duguni yo'q. Sosnovich. Sifatli narsa. Sifatli vaj. 100% kuru vaj. Bunda sal minirraki bor. Bu ercha. Bu 60 ming so'm. 60 eng. Avan. Qaysi ibomi? Avan. 60 ming so'mdan. Lekin ercha vaj. Shunga puli arzonroq. Puli arzonroq. 60 kelishiladi. Sifatini qarab Sifatini qarab ketaveradi. Budjetli variantdami? Avan. Bunda strapelimiz bor yana ham arzon varianti bular. Bormi ercha variantmi? Yo'q, bu Sosnovich. 9'a 3,7 3,8 chiqadi. Bahosi 52 ming so'mdan. 4 metrlik. 4 metrlik. Telefonlashib kelsalar obunachilarimiz qaytib beramiz. Sheyxnazar ishine pol taxtalıklarını, strapillarni ko'rsatdingiz, baholarni danışıb görüb çıxdıq. Bizəni kanalimizdan obunachilar telefon etsalar, Rossiyadandır, buradan bo'lsalar, skidkalar bormi? Skidka dostavkasi ichida yuklatib bostirib beramiz, 10 kilo mix qo'shib beramiz bonusini. Ha, bu, Kelishgandan tashqari. ha, bonusini mixi bor. 10 kilo mix qo'shib beramiz. Ajoyib, ajoyib, zo'r gap shu. Pola yana mix bilan ketaveradi, mixdan Kibirlikmi, pollikmi, zvonit qilsalar bo'ldi. Telefon dostavkasi. Dostavkalar ichida ekan, ana bonusini mix ham qo'shib beraman deb turibdilar. To'lov usullari nechik? Masalan, Rossiyadan ko'rib telefon etadilar ko'p. Uni tashlab bersa bo'ladi plastik, ha? Tashlab o'tirsam bo'ladi. Ha. Plastik kartochka ishlaymiz, pressena bo'lsa pressena ishlaymiz. Bo'ldi. Aziz obunachilar, Sheyxnazarimizda yana taxta mahsulotlarining baholarini ko'rib danishib chiqdik. Xudo xolasa skidkalarda beradilar, telefon aytaverasiz, ekranlarda telefon nomerlarini yozib qoldiramiz. Dostavkalar shuning ichida, bonusini yana mehnat qo'shib beramiz deb turibdilar. Bizlarni ko'rib kuzatib boravering. Videorolikimizga like bosmagan bo'lsangiz, bir dona like bosib qo'ysangiz, biza xursand bo'lar edik. Shuni o'zi yetarli. Har doimgidek kanalimizda yangi kuzatuvchi bo'lsangiz, podpiska bosib qo'yishdan unutmang azizlar. Sizlar bilan keyingi videoroliklarimizda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling.